Akam yo 2007 yo 2009-yilda tug'ilishingiz kerakdi-da. Men 2008-yilda xato qilgan ekanman. Endi bilyapman. Hay, nima qilay, dada? Qalbim og'riyapti. Qalbingizga bo'qim sizni. Haymi? A u bacham, u qizchangiz nechinchi yil? 2008 u ham. Hay, onangiz. Hay, bila, bu u ham o'zini osibdimi? Yo'q. U o'zini tomdan tashiyman deydi. Ular mani uyimga kuydirami deyman, ha? Onangni emgur bachalari. Qalbim og'riyapti-da. Davosi bormi buni? Ibi bor bacham. Bitta yo'li bor bacham. Tualetga kirasizda yaxshi chichasiz. Qalbingiz yaxtak bo'ladi. Men ham shunday qilganman bacham. Ha, hozir urinib ko'ray qani. Молодец. Hay, bu onang emgurlar mani o'ldiramni deyman.